qarindoshlar. Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti televiziyasının xəbərlər proqramısını görüşünlərni qızğın qarşı alırıq. Atalmış Şinjanның Amerikaga qilgan eksporti 9-cı ayda tövənləyən. Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti dunyodagi barliq davlat hökumətlərini Sharq Turkistonda ishlangan mallarning import qilinishini cheklashga chaqirdi. Amerika Adliya Ministerligi dushanba kuni Xitoy davlat bexatarlik organiga ishlaydigan 3 axborot xodimini o'z ichiga olgan Xitoy fuqarolarining saxta aqllar ambirini ishlatib, Amerikaga qarshi jasuslarni qabul qilganligiga aloqador aybnomani oshkorladi. Avstraliya federativ soqchilari Top Gun Tasmania nomli uchish shirkatining sobiq dengiz uchqichisini Xitoy bilan hamkorlashganlik uchun qo'lga oldi. Diqqatlar tafsili mazmunlarida bo'lsin. Atalmış Şinjanның Amerikaga qilgan eksporti 9-cı ayda tövənləyən. Janubiy Xitoy Atiganlik pochtasi gazetining 25 oktyabrdagi xabariga qaraganda, Amerika Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni majburiy emgakka selish qilmishiga qarshi majburiy emgakning oldini olish qonunini yo'lga qo'ygan bo'lsa-mu, ammo Xitoyning eng yangi tamojna sonliq ma'lumotlariga qaraganda, Atalmış Şinjanның Amerikaga qilgan eksporti uda 2 oy shiddat bilan o'lgandan keyin 9-cı ayda tövənləyən. Yanıla bulturqi o'xshash vaqtdagidan 3 haftaga yaqinlashgan. Gerçi Amerika Tamojna organının mas'ullari 21 iyundan boshlab yo'lga qo'yilgan Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunini unumlik ijro qilayotganligini ta'kidlagan taqdirdami, Atalmış Şinjandan Amerikaga to'shilish davomlashganda qiladi. Savdo sonliq ma'lumotlarida ko'rsatilishicha, 9-cı ayda Atalmış Şinjan Uyg'ur avtonom rayonidagi shirkatlar Amerikaga 21 million 550 ming dollar qimmatidagi tovar eksport qilgan bo'lib, 8-ci aydagiga selishtirganda yarımdan ko'proq azaygan. 6-cı aydagidan 2 hassa oshgan. Eksportning ayma-ay tövənlishi Xitoy iqtisodining ojizlashishiga ergashgan. Pochta gazetining savdo sonliq ma'lumotiga asoslanganda, mashina va mexanikalik uskunalar oldingi oyda Atalmış Şinjandan Amerikaga avatilgan mahsulotlarning oldingi qatoriga kirgan bo'lib, 28,9% ni egallagan. Ondan qolsa kiyim-kechak bo'lib 11,6% ni egallab, qiymati 2 million 400 ming dollar bo'lgan. 8-ci aydagiga selishtirganda 9 million dollardan oshib ketgan. Her ikkilisi Amerika amaldorlari tarafidan Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunida eng ko'p tekshiriladigan xatarlik soha deb bekitilgan. Beyjingning 9-cı aydagi tamojna xotirasini o'lchiga olgan muhim iqtisodiy sonliq ma'lumotlarga qaraganda, Amerika tamojna organi qonuniga bo'ysunib, Atalmış Şinjandan import qilishni bostirgan bo'lib, majburiy emgakni ishlatganligi uchun 158 million 600 ming dollardan oshadigan 491 turni nishonlagan. Amerikadan import qilish nisbati 4,6% tuvallab, 14 milliard 700 million dollarga tushib qolgan. Kuzatuvchilar oldingi 3 oylik raqamning bu qonunning qanchalik unumlik yo'lga qo'yilganligini texmo aniq ko'rsatib berishi mumkinligini o'ttirg'a qo'ygan bo'lib, Amerika tamojna xodimlari mo'ljallangan fasllik sonliq ma'lumotlarni texi e'lon qilmagan. Qonun bo'yicha Sharq Turkistondagi majburiy emgak orqali ishlab chiqarilmaganligi isbotlanmaguncha Amerikaga mal import qilish cheklanadi. Mutaxassislarning aytishicha, rayon murakkab bo'lganlikdan iqtisodiy mufattishlar duch keladigan to'sqinliklar tufaylidan talabni o'rinlash intayin mushkul ekan. Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti Twitter hisobidan buningga inkos qaytarib, biz Amerika tamojna va chegara mudofaasi, savdo bo'limi, shundaqla boshqa davlatlarni irqiy qirg'inchilik va majburiy emgakka qarshi turib, Sharq Turkistonda ishlangan barliq mallarning kirgizilishini cheklashini talab qilamiz dedi. Amerika Adliya Ministerligi dushanba kuni Xitoy davlat bexatarlik organiga ishlaydigan 3 axborot xodimini o'z ichiga olgan Xitoy fuqarolarining saxta aqllar ambirini ishlatib, Amerikaga qarshi jasuslarni qabul qilganligiga aloqador aybnomani oshkorladi. Aybnomada Wang Lin va boshqa 3 kishini Amerika fuqarolarini, jumladan Amerika universitetlaridagi professorlar va sobiq federatsiya qonun ijro qilish organi davlat ichki bexatarlik amaldori qatorliq kishilarning Xitoy hukumati davlat bexatarlik ministerligiga vakolatan jasuslik faoliyati bilan shug'ullanish uchun keng doiralik va sistemalik tirishchanlik ko'rsatganligini aybladi. Shaxslar kam degandimi 10 yil muavin bosh taftish Liza Monaco saxta aqllar ambiri deb tasvirlagan Xitoy Okean universiteti xalqaro tadqiqot institutini axborot harakatining oldingi sepi sifatida ishlatgan. Adliya ministerligining davlatlik bosh taftish yordamchisi Matthew G. Olsen bu da'vo yana 2 da'vo bilan birlikda
Xitoy Xalq Cumhuriyeti hökumətinin bizning organlarımızga və Amerikadakı kişilərning huquqiga təhdid elib keldiganligini düşündürdi, dedi. Xitoy Xalq Cumhuriyeti həmişə Ming talant programmasını öz ichiga olgan, Amerikani asos qilgan aqillar ambiri və universitetlarni nishonlagan. Wang Lin o'zini Xalqaro olam bo'shliqi punktining direktori qilib ko'rsatgan. Məhkəmə tayyorlagan materiallarga asoslanganda 1997 yildan 2018 yilgacha u Amerikada Xitoyning maxfiy faoliyatlarini tashkillagan. Aybnomaga asoslanganda Xitoy faoliyatchilari sobiq qonun ijro qilish va davlat bexatarlik amaldori bo'lgan bir professorni 2008 yili shundaqla 2018 yili Xitoyga 2 qatim sayohatga taklif qilib, ketarlik chiqimlarini to'lagan. Bu jarayonda Xitoy amaldorlari sazgur barmoq izi texnikasi va uchur bilan ta'minlashga ilhomlantirgan. Uningdan boshqa davlat manfaati va Xitoy korxonalarining chet eldagi manfaatini qo'g'dash, shundaqla bexatarlik uchurlarini to'plash uchun manba va yo'l barpo qilishni maqsad qilib, uningga besim ishlatib, ismini oshkorlashni xohlamagan Xitoy shirkati bilan to'xtam imzolatgan. Ular yana uningdan 2008 yillik Olimpik tənərkət musobaqasi məş'əl liniyasining Amerikadagi namoyishini bostirishiga yordam qilishni talab qilgan. Avstraliya federativ soqchilari Top Gun Tasmania nomli uchish shirkatining sobiq dengiz uchqichisini Xitoy bilan hamkorlashganlik uchun qo'lga olgan bo'lib, Amerikaga qaytarib berishni qaror qilgan. Mail Online torining 26 oktyabrdagi xabariga qaraganda, Amerikaning Harrier aeroplanining sobiq uchqchisi va uchish yetakchisi Xitoy bilan tijorat munosabati bo'lgan 54 yoshli Daniel Edmund Duncan juma kuni Avstraliya Federatsiya soqchilari tarafidan Avstraliyada qo'lga olingan bo'lib, Amerikaga topshirib berilgan. Daniel Edmund Duncan qurolli qismdan ayrilib, Avstraliyaga ko'chishdan ilgari havo urushi yetakchisi bo'lgan. Uning LinkedIndagi arxivi uni uchqandek taraqqiy qilayotgan va hayotiy kuchga to'lgan Xitoy aviatsiya sanoatini asos qilgan Universal aviatsiya maslahatchilik shirkati AVIBIZ cheklik shirkatining boshqaruvchi direktori qilib ko'rsatgan. Hong Kong shirkatining xotirasida ko'rsatilishicha, AVIBIZ cheklik shirkati 2017 yili Avstraliya pasportiga ega Daniel Edmund Duncan tarafidan tizimga olingan. 2020 yili taqib etilgan. Angliya hukumati 30 dan ortiq xon jamiyati havo armiyasining uchquvchilarining Xitoy xalq ozodlik armiyasini mashqlantirish uchun Xitoyga ketgan bo'lishi mumkinligini ogohlantirgan. Ammaga oshkora tushuntirish huquqi bo'lmagan bir soqchining aytishicha, federatsiya soqchilari Amerikaning qo'lga olish talabiga asosan harakat qilayotgan ekan. Duncan 11 oyda kelar qitimliq sudga chiqadigan bo'lib, uning har qanday bir kepillik iltimosiga qarab chiqilgan. Şirket xotirasi va aviatsiya manbalarining dalilishicha, Duncan Amerika armiyasida 10 yil turgandan keyin Avstraliyaga ko'chib kelib, Top Gun Tasmania deb ataladigan kasbni boshlatib, Amerika va Angliyaning sobiq harbiy uchquvchilarini taklif qilib, sayohatchilarni kurashchi aeroplanda kezishga da'vat qilish ishiga solgan. Avstraliya bilan Amerika orasida tuzilgan o'tkazib berish shartnomasiga asosan, Amerika 60 kun ichida o'tkazib berish iltimosini sunsa bo'ladi ekan. Sığınış, Abduri Məmtili Tevfik. Ana yurtdan ketdim yiroqqa, yurdim yiroqda g'amdiman. Yegudek ashnan qini, issiq sug'oqda dangdiman. Qaldi el yurt, qaldi tarim, qaldi ili zarabshan. Ushbu vatan g'imida ko'nglim mening perişan. Nagi barsam kemsitish, vatansiz deb ataldim. Tutqun bo'lib har joyda turmalarga qamaldim. Vijdoni ham imoni yo'q, bek xo'jam har joyda bor. Qag'i quzg'un xon vatanda yozdimu bo'lmas bahor. Ko'z yeshim yomg'ir bo'lib oqar kunda to'xtamay. Bulang talang bo'lgan vatanda men tevfik qandoq qilay. Ey vatanim, g'amguzorim, mehribonim ona yer. Alimimda tengdoshsiz sharqdiki bir go'har. Her kuning o'tdi baxtsiz bu qorong'u zulmatda. Fen bilimni terk etib yotdim uyqu g'aflatda.
üstüdek içire qaldı, elvətən hali xarab. Tərz emas naxşsaz bizge, satar sunay tuttar ravab. Ey vətənim, baylığım, köngül şadi yaylığım. Sen üçün pida oğul mən, təxtim sana barlığım. Hörmətli görürmənlər, xəbərlərimizni kökünələr üçün köp rəhmət. Kelər qitimki programımız görüşkücə Allah'a emanet bolğaysızlar.